Sağ ol da buluyor. Altı öyle ya ki. Bunu sen var, bunu sen merhaba dedi. Şimdi Assalomu alaykum. Chimyonovs kanalining aziz obunachilari, zoyiqdan biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Chimyon mindonxonasidan birlashib turgan Chimyon kon bozoridamiz. Buqalar qatoridan videolarimizni boshladik. Videolarimizga salak bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz ko'rsatgan videolarimizni doim ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Akalar, hop, novos simental, bitta qorola, ikkita qorola. Hozir narxlarni bilib beraman. Bo'layotgan narxlarni ko'rsatamiz. Bu qorola buqamizni bu akamiz 20 million so'm savdo qilishgan. Qancha baho aytdingiz aka? 25 million kam bor ekan, 20 million so'mga yetishmaydi. Hop, aka. Tribasini hech kim chiqmadi. 500 endi ikkilarga bo'ladi. Yaxshi. Rahmat, aka. Bo'yi biru 25 30 ga yaqin. Hop. Nech pul bo'lyapti bu? Otabek nech pul bo'lyapti? 21 million. Assalomu alaykum. Omon bo'lsin. Assalomu alaykum. 21 million. Bu devordan tushdi. Qatar. 21 million bunisi bo'lyapti degan. Nech pul bo'lyapti o'zi? Bo'zi. Bo'lyapti nima? 21 million. Bo'lyapti nimadimi? 21 million berishmaydi. Bir. Mana keldi zamon. Bir. Yere. Ha, bahoda kim pulga keldi deyapman lo'm. Men aka sizga. Bir, bir, bir. Aka salom. Bir borish olmadimi? Simental. Oltarig'dan kelgan. Jo'ray qishlog'idan kelgan bu simental. Adresi ham aniq. Hech pul bo'lmaydi deyapsiz? 32 million kami bor. Sizga kimi? 25 million savdo qildi. Mana savdo qilaman, 1 million qarzga sotib olasiz. 26 million beraman. Mana bu ham savdo bo'ladi. 26 million so'm beraman. 1 million qarzga sotib olasiz. Berasizmi? 26 million buni bermaydi. Oltariq bozorida adashmasam shu sementalda 28 ga Chimyonda bermagan edi. Trivazni nechkada chiqadi Trivazni? Bo'yi biru 40 ga yaqin, 35 40 plus minus bo'lsa Trivazni 650 700 ga yaqin bo'lsa kerak. 310 ga chiqdi. Aniqmi? 20 ga chiqqan ekan 10 kilo. Hozirda 700 700 kilo. Borana 700 kilo ekan. Yaxshi. Barakasmiz. Hozir foyda qilyapsiz. Qilgan yo'q foyda. Ketordik. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Yaxshi boqishdi mana ovoz sabab qarang. Ketdik. Bu savdomiz pishmayapti hali. 20 million 500 million bo'ldi. Ketdik. Endi novoslar ko'rsatib qo'yaq, bo'l aka. Nima? Gaplashamiz. Ustam aka, ertaga gaplashamiz. Kimdan bu? Kimdan bu? Qaraysiz. Dehqon. Dehqonmisan, Qurumbay? Dehqonmisan san? Yo'q, mana dehqon. Qassob olib keldi. Nechmi? 13 yarim million. Yaxshi. Nalilar kim ekan? Hoja kam, ko'zaga hoja kam. Assalomu alaykum, kim ekan? Negasi yo'qmi bularda? To'rov ham bitta odamniki ekan. Ustas. Yaxshi. 13 yarim millionga bu savdo bo'lyapti, buni berishmaydi. Buni savdosini ham ko'rsatib qo'yay mana. Kim o'shaga? Ketdik. Nech pul qilish bu? Kim ekan bu? Siz kim bilan? Siz kimi? Nech puldan qilishyapti? Endi aka. Nech puldan boqayapsiz? 20 dan. Qaysilar? Nechdan?
Mano, to'qaldan tashqari? Ha, to'qaldan. 1 2 3 4 5 ta, 5 ta. Qizil bilan 6 ta. 20 milliondan kam bor, hali savdo bo'lgan yo'q, akalar. Ketdik. Endi uzumasdan olaveramiz. Nech pul o'tdi bu? Ola go'shtlari kel. Bu nech pul o'tdi? Bilmaysan. Bog'liq ko'rsat, ko'rsat o'tiveraman. Bacha aksariyat aksariyat qora qora olalar kelar. Qancha pulda turasizlar kel? Azizlarga nech pul? 14 pul. Bermasmi 14 ga? Ozmoz bilan yuradi. Ozmoz bilan yuradi, ozmoz bilan. Qancha bo'lib o'tdi? Yaxshi, barakasi. Nechga chiqqan bo'l ekan? 250 ga chiqqan. Bo'l. Sog' bo'ling. Bitta layk bosib qo'yib qo'ya qolganingiz. Kommentariyalar o'qiysizmi? O'qiyman kommentariyalar. O'qiyman kommentariyalar. Bular kimdan bular? Sizga mi? Necha bor? Mana ekalasin. Ha? Oq bilaman uni. O'zimizni bilasiz bu qalardan. 11 million 750 dan. Ularni boqib, rosa nima deydi? Rosa joyiga borgan. Boqsa, yemna borsa bo'laveradi. Chizganmi endi buzadi? 2-3 yo'da buzaveradi. 23 million. Ha, siz nechmi? Bizni ham intersiz beraveradi. Sizga mana qoralar. Nech pul o'g'ilishdi bu? Mani nechmi? Sizga masalan? Yo'q, yo'q. Mani sizniki. Mana shu uchalasi sizniki. Ha. Rahmat, sog' bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, bular kimdan ekan? Sizlardanmi buni o'g'iz? Bittami? Ballavasmi? Kimniki bular? Egalar. Egasi yo'qmi? Egalar chatda. Qalaysiz, necha birdasiz? Bunimi? Ha. Buni akkam o'rgatdi. Bozordan so'radim. Har so'ragan yo'q-a? Buni narxini bilmaysizmi? Yo'q. Ketdik. Endi katta buqalar tugadi. Xo'p, sekin boqma buqalardan ko'rsatamiz. Mana boqmalar zo'r bo'ladi. Sotildimi keyin? Sizga nima gap? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul qo'shdingiz? Bermas unak. Ozmoz bilan yuradimi? Tirichiligiga? Nomer berasizmi? Telefon nomer. Bering. Yaxshi pulga olishadi. Bozordan yaxshi pulga olishadi. Bozoringizni bersin. Bular narxini bilmaysizmi ikkovi? Berigini 10.5 qilishdi. Sizgini 12 million qilishdi. Sifati borda, bo'y jihatdan bir xil u. Bu to'rsonroq, bu jaydarroq. Jaydari bilan endi. Xo'p, buni egasini bilmasa kimligini, bu ikkalasini. Bo'laveradi. Rahmat, sog' bo'ling, bozoringizni bersin. Aka, rahmat. Nech bir? Qaraysiz? Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bu bilan u qorani 20 million beray deyishyapti. Ko'rsating qorasini. Yo'q, qora. Malla ham siznikimi? Yo'q, malla yo'q. Ha, ikkalasi 10 danmi? Bermaysiz 10 milliondan? Jinday qo'lsa beraveraman. Jinday qolmabdi-yu. Ha, aka, assalomu alaykum. Bizimiz 10 jinday qolmabdi-yu. Ya endi bular ham tirichilik qiladi-da. Berib-o'ring. Nomer bormi-da? Ayting. 91. 91lik 127. 127. Ha? 47 14. 47 14 gapi, bozoringiz. Sementaldan voz kechib, tiketni ko'rsatib qo'yay. Nech pul? Qancha? 18. Jubini? 9 milliondan 18 million berishni bittasi ko'tarar ekan. Ha, novoslar. Nech pul savdo bo'lyapti? Mana 10 million. Bo'ldi, 10 million. Qidiruvdamiz a? Nech pul? 10 million. 10 million. Ko'rinmayapti, diqqatli. 10 million berishni. Ha, shunaqa ekan. 15 ming bermayapti. Zamondagi kelib olib turdi o'zlariga. Oqbuloqdan keldimi? U yo, shofer va shofermi? Shofermi? Simental. 15 million. Toza simental ekan, ha? Qancha bermayapsiz? 15 ga bermayapti. 15 millionga. Vau.
6 oylik 7 oylik simin talaga 15 millionga bermayapti. Ustam aka oling, undan ko'p chiqib ketamiz. Olib ketavermaysizmi? Olib chiqib berish. Ha? Jonivor. Kim narx qilyapti? Nima ketdi? Qancha baho qilishdi? Qancha baho aytdi o'zi? 20 million. 20 million? 15 ga bermasa kerak, yana bilmayman u. Eshitgan yo'q aqabim, ha? Eshitgan yo'q. Ha, yaxshi, zo'r. Nima bo'lsa ekanda? Agarlar shuni smintalda toza bo'g'ozi bor. 8 oylik. Dehqonmi? Dehqonchilik, ha? 6 oylik ekan. Bunisi ham bor, bunisi ham men bilib beraman. Ey, yana bormi bundan sotiladigan? Oxirgisi. Simental yo'q. 9 oydan keyin bo'lar. Telefon nomer bermaysizmi? Telefon nomer bermaysizmi? Telefon nomer? Jiyaningiz nomerini ber bari. Beri. 93 yozing. Ha. 644. 93 644. 1771. 1771. Favqulodda sotilmagan bo'lsa, akamiz olmasa telefon qilishaveradi. Mabodo telefon qilsa sotilib ketgan bo'lsa, baqa telefon qila olasiz, nomerini beradi. Baqa ham sotib olaveradi. Ha? Bo'laveradi. Bozorim bersin. Zo'r aka oling. Bu necha pul bo'lyapti bu ham sizdan? Zo'r aka. Necha pul so'rayapsiz? 9,5. 9,5 million. Bu gibridmi deyman-da, jonivorni qarang. Ha? Simentalda gibrid aka. Ha, gibrid aka. Rahmon aka yoqdimi? Bakining, savdo bo'lyapti. Shukur aka, qalaysiz? Ovoz bor, vadirgan boraman aka xudo xohlab. Ovoz zo'r ekan, ha? Ovoz zo'r ekan. Akalar, boyaga mana bu simental bilan mana shunga telefon qilaverasizlar. Ikkalasini telefon raqami bitta. Sotilsa sotildi, sotilmasa telefon qilaveradi. Ha, aka. Ha, siz mavodo sotib olsa, baqdi nomerini olib olasiz. Ba'zi nomerini berishadi, mashina sondi. Tirichiligi olinyapti, xudo xolasi. Nomosda konkret. Sizlardan topib olyapti. Bo'ldi, xo'p bo'lar aka. Bitta shuni shunday olib oling. Shunday ko'rsatib qo'y. Xo'p bo'ldi. Shunda nomoslaring bor ekan, telefon qilasan. Bo'pti. Ketdim. Bu necha pul bo'lyapti? Necha pul? Hali 10 million 300 ming. Ketdi. Bo'limdan chiqqan necha pul bo'ldi? 8 million. Yaxshi. Barakasini bersin. O'zimiz bilasiz bu qalardan. Aki, ona zilay kim o'tadi? Novosta olib olaylik. Necha pul bo'ldi bu? 9 million. 9 million berishmayapti. Yemadi, yemadi. Necha pul bo'lyapti bu aka? 2,5 million dedim-da, Jamoldan, Jamoldan. Assalomu aka. Xo'p. Necha pul? Narigisi necha pul? 72. No vasmi? Buchi xonasi na? Bizda sigir bor, o'shanga men qo'shganlar, yana bo'lar. Bo'lar, 2,5 million qilishgan ekan, 2,5 beray dedim. Kam bo'lmaydi. Yaxshi. Savdo bo'ladi. 9. Ha, rahmat. 9 ga bo'lmayaptimi? 9 ga bo'lmayapti o'rtoqlar. Bu 2,5 millionga bo'lmayapti. Kattasi 7 ga berishmayapti. Mallar hali savdo bo'lmayapti. Nech bir? 9 ga. Bozor so'radim aka. Nech bir? 83. Mallar ham sizdan? Nech bir bular kichkinalaringiz? Nech bir? Mallarga 8dan beraman. Kami bor. Bozor so'ragan yo'q-a? Ashlarga nomer bermaysizmi ashlarga? Ayting. 91 li ha. 656 0413 0013. Rahmat. Bozoringizga bersin. Ashlarga kichkina so'raganlar. Xo'p. Mana yana maydan ovoz so'raganlar. Maydan ovoz so'ragan. Qo'lni sizni kim? Hozir kirib keldi. Ha,
Hali narxi bor, hali narxi bo'lgani yo'q. Nechchi bosh? Hop. 8 ta, 10 ta, 14 tami? 20 ta. Yarimi kelgan. Arqalarda ham bormi? Arqasi ham. 20 ta bor ekan, e. Mana kichik. Mana shu kichkinalar nechmi? Yo, mana shu to'ralasi. Ha. Bir kere sonra savga buldu mu? Ha? Bir kere 9 milyon buldu, bir kere 10.5 milyon buldu. Oo, bağlılar çi bağlan geldi. 6.5'den. Vermez mi 6.5? Aaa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 
Telefon qilasiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nech bo'l? Ko'rsatib qo'y. 6.5 million, yaxshi. Chiroyli bo'ldi, bo'lasiz ekan-a? Chiroyli ovoz ekan, yaxshi. Bu средний bir 95 birga yaqinda. Ha? Birga yaqin-a bu, ha? Ha, birga yaqin. Ta qasam yaxshi ekan egasiga o'xshaydi. Sog' bo'linglar. Hop, endi mashinalarni ovoz ko'rsatib qo'y. Nomerlarni bitta aytib ketamiz. 90li 585 5452 Telegram bor, WhatsApp bor, aloqaga chiqib olasiz. Ha? Bo'ldi, hop. Hop, va'dalarga chiqaman. Ana bular ko'rib olasiz. Qaysa, to'g'ri? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Chachamayapsizlarmi? Qancha? 20 million. Eshitmadim. 20 million to'g'ri. To'ralasi 20 million, yaxshi. Bering. Zo'r narx so'rab qo'yibsiz, to'g'ri. 20 million berishmi? Yaxshi. Bu sotildimi? Xorazmlarga o'tyapti, shekilisiz. Bu sotildimi? Qanchaga oldingiz? 6 million 400 ming. Gallanmi deyman a? Galishlarmi deyman? Mashinalar galishlarni bolasiz o'xshayapti. 6 million 400 ga olishdi mana. Hop. Ketdik. Dehqon ekan-da akamiz, ha? Dehqon ekan. Bilinib turibdi. Akamiz sotishyapti. 11 million 600 ming. Yaxshi, barakasin desin, zo'r. Akbar akam xonasini sotyapti, hozir ko'rsataman bu yerda. 11 million 600 ming 5 ming. Xullas, birodarlar, xonajinlar, sigirlar hammasini ko'rsataman. Nech bo'l? 8 million 600 ming. 8 million 600 ming. Bag'am dehqon. Bag'am dehqonchilik. Yaxshi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'l. Bu akamiz ham dehqon bo'ladi. Bu akamiz ham dehqon. Akbar aka, sotdingiz. Muhammad aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nech pul? Nech pul qilyapsiz? Baranlar aka. Ha? 700 kam 7 million. Ertalab 7 qilishgan deyapti-yu. To'g'rimi? 7 qilishganmi qoch aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Bo'ldi, tamom bo'ldi. Odam ajratmaymiz, bir xil ketaveradi. Ochinglar. Ochinglar. Nech bular bu xonajingiz? Qaysimiz aka? Qancha? 10 million kami bor deydi. Assalomu. Jibritmi? Jibritga o'xshayapti-da. Bozor qani so'radi. Qaroz qolgan simentlar. Qaroz qolgan, ha? Yaxshi. Yaxshimi? Qancha so'radi bozor? Aka, bozor 7.5 million. 7.5 million? Shuni o'zimi? Ha? Shuni o'zimi xolos. Buni ovoz, nech pul qilishdi buni? Aka, 11 million qilishdi. Buni 11 million, buni 7.5 million. 7.5 millionga bering, qaroz qolgan ekan. Mumkin. Men qarayman, mumkin. Siz aytmoqchi 100% dir. Mumkin, men aytmoqchi gibrid dir. Xudo biladi. Ozginasi bor aka, xudo xolasi. Mana suyaklari tortadi, jichcha oyog'ingizga o'xshatib, tizzalari bor. Quloqlari tortyapti. 7
7.5 millionga bermayapti. Qancha? Nomer bering, nomer. 91lik. 109. Aha. 62 91. 62 91. Rahmat. Hozir ketyapsiz senga. Ketaverdi. Mana. Nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi aka? 66. 6 million 600 ming. Akmal aka assalomu alaykum. Akmal aka, tanishib salom qo'yasiz. 6 million 600 ming Akmal aka. Bag'am dehqon. Ha. Nomer yo'q-a nomer? Nomer bor. Berasizmi? Qiziq qalla telefon qila olasiz dehqondan olaman deganlar aka, assalomu alaykum. Bering. 91lik. 91lik. 326. 326. 35. Aha. 58. 35 58. Bag'am men dehqon deb aytdim, xudo bular tirichilik qilmaydi, naqa emas. Dehqon men. Ana akamiz o'zlar doktor. Ahmad, sog' bo'ling aka. Xo'p, qoraqola xonachi. Qoraqola xonachi. Nech bir so'rashdi buni? 8 million 500 ming. Bular ham dehqon. Bular ham tishdi dehqon. Ha? Qayerdan keldilaring? Gagarindiki. Ha? Gagarindiki. Gagarindiki? Gapirgandan ko'rinadi, to'g'rimi? Qoch ketmasdan. Gagarindan keldilaring. Yaxshi. Qancha aytdingiz? 8.5. 8.500. Yaxshi. Berasizlar? Nomer berasizmi? Ya, nomerga yo'q. Yo'q-a? Yo'q-a nomer, salomat bo'linglar. Nomerga qaragilik qilmasin. Yo'q. Aytganingizki, sotib oling aka. Bozoringizni bersin. Mana qoraqola xonasidan yana. Nech bo'ldi yaxshi bilan? 13 qilsa, yo'q. Bozor qancha? Jubini 13 qildimi? Shep, nima deysiz? Bo'ladimi? Ha? Olamizmi 6.5 ni? Baraka mana. Shu. El qilganga berasizmi? Mana xaridor sirasi keldi. Bo'laveradimi 13 ga? Yozib olsin. Bo'lmadimi? Sizga fil kerak ekanda shu. Yuring uni olani olib beraman. Siz qalaysizlar? Bo'jalar. 91 beradi sizlarga. 13 ga berishmadi. Bular nechi pul bo'ldi aka? Hozir, hozir. 91 bo'ldi. Ha, to'g'ri. 9 million 1. 91 yozildi. 9 million 1 da sotildimi? Yaxshi. Badirga chiqamiz, yuring ketding. Badirga chiqamiz, yuring. Badir abada. Bo'ldi. 9 million 1 da sotilibdi o'rtoqlar. Mana uchi mana. Hozirga buni o'zini 61 ga bering. Ha, uchi. 12 million. 6 milliondan ekanda jupiga. Yaxshi tirichilik-a do'stim, ha? Akamizga tirichilik. Mana chiroyli qonatin aka, e'tibor ekanda. Nomer berasizmi telefonni? Ayting. Aytoring. 94 hozir 94 qalaysiz? Ha. 94 354 354 54 ha. 55. 354 54 55. Nech 94lik. Mana shu bitta kallasini ko'rsatib yuboring. Uma to'qal ekan, ha? To'qal. Uma to'qal ekan, yaxshi. Bozoringizni bersin, rahmat. Nech pul bo'lyapti? 12 ga bermadi. Bu jupini 12 millionga. Yaxshi. Barakasi bo'lsin. Sog' bo'linglar. Sho'jo, nima gap? Nech pul aka bu? Nech pul? 76. 7600 ga bermayapti. Yaxshi, tirichilik, ha? Tirichilik. Dehqonsiz, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nomer bermaysizmi, telefon nomer? Sotib olasizmi? Sotib olaman. Bersangiz ham bo'lardi, domla. Rahmat, sog' bo'ling. Mana qoraqola bo'lasiz yana chiroyligidan. Qoraqolasi chota yaxshi o'xshayapti-da. Qo'g'ozmi? Yaxshi, barakasi bo'lsin. Qalaysiz? Birinchisiga bo'lmas, necha oylik? Necha pul savdo bo'ldi? Ha? 10 million. 854 10 million. Bitta torti yashasin. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Qo'y bir 20-25. Tirichilik-a? Tirichilik-a? Dehqon. Nomer berasizmi? Telefon nomer? Telefon nomer. Bering. 88-lik. Nechi? 334 11-16. Dehqon bo'lgan akalar. Hə.
Hala bu kol. Kim var? O da iki para bunu kastıramadım. Şimdi salonuz fazla. Ne çıkıyor? Ne mani şu anda dursun? Pas. Ha, ne için bunlar hareketi yaptı? 12 milyon. Doğru gebreyin. Hadi. Oldu. Bir eylem gibi satılık et. Hop. Yaşı zor. Para gelsin versin. Sağ ol. Doğru sağda. Ana tuğun temde. Koşan. He. 8 bin amir böyle yaptık ya. Ne soru açtık ya? Ne soru açtık bunu? Manu manu. 6 milyon 300 bin. Yakşı. Yoş hakan. Böyle 6 ayı 7 ayı bese geri 6 milyon 300 bin yaşmak. Hakemizden dek konmuşsa geri. Ahmet sağ olayım. Gitti. Hop. Vatak. Tu bor sigir chiqqan edi ular ko'rsataman. Bu qisir bo'lsa kerak. Qisirlar. Chimyonimizdan zo'r qat bozorlar. Bu bo'g'oz ekanmi? Egasi yo'qmi? Opa tez ko'rsataman deyatdim. Ya qarafam. Selam aleyküm. Kaç bu narh öyle yaptık ya? Kaç? 11.3. Bu kaza kaç? 11 milyon 400 böyle yaptık. 11 milyon 400 mi? Yaş. 11 milyon 400 mi? 11 milyon 400. Bunu narhını bilmedik. Kısırın bu kazını bunu yan bilmedik. Bu kısır şükür ya. Boğaz aken mi? Ne çıplı boğaya çıktı? Kança boğaya çıktı bugün? Kança boğaya çıktı? 28. Siz kimi? Bozor kança soradı. 28. 28 milyonu vermez mi? Sütü yok ha? Ne çöyle boğaz? Boğaz yok. 8 oydan ötken. 8 oydan ötken 28 milyonu verişim yaptı ki. Ahırı neçin litre sağdınız? Ahırda neçin litre sağdınız? Dekomuz sokkandı. Ha, streçliği mi? Ha, bozdu, durdu. Sana mol kimi. Kel yaptı mı, keti yaptı mı? Eğleniyoruz da. Bak şimdi aralaş kurulaş kalmasından bozulup gitti ona. Aşk katalım osardan kirib yo'limdan çıkan narxini olyapman da. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Chista dehqon, chimyonga dehqon ko'p kiradi da. Hammasi ham o'rib turish. Hamma odam bu. Xo'p. Nechta pul bo'qa deyapsiz? 8.5. Bozor qancha qildi? 7. 7.500 ming. Yaxshi, barakasingiz. Zo'r. Boraman, boramasin da ayting. Jaydar onasi beron 7.5 ming. Yani çok hoşlanma bana nasıl kalmaz. Siz de var 300 bin ya 200 bin faydalanan, faydalansın. Hadi zor ne yapın? Serios ne yapın? Maske dostlarına kadar yapın. Numar verirsin mi? Numar, telefon numar. Sot var abi. Ha, sot var. Bu zor izi versin. Moli sağlığınızda korup durarsın. Tamam bak. Moli geliyor. Ne için bunu buldu mu? Ne için buldu da gel? 15 kaç bir gelersin. E bitti mi gelersin? Ha? Abi masa bilmiyorum sağ olun ses korur eken size. Oldu sağ ol ile. Selam adı ile. Ahur. Semizler. Oho hani. Bu kor olalı ne hiçbir baktı? Kor olalı. Kim ki ha? Siz kim ha? Kor olalı siz kim ha? Ne tür böyle ki? Kaysa bunu mu? Manu'nu mu? Manu seni. Bunu çi? Kötü bu oldu ya. 11 milyon veriyor. Manu kimden ne gel bunu sen?
Qancaga sotdingiz? Qulo bo'lsin. Assalomu alaykum. Rahmat. Nech pulga sotdingiz? 12 million 300 ga to'ychaga sotdim. Yo, qulo bo'lsin. Zo'r sotibsiz. Savobga qolibsiz, savobga. Rahmat aka. Sog' bo'ling. 12 million 300 ming. Zo'r ketib tashlanglar. Rahmat, sog'. Hukmdan bilmaysizmi? Egasi yo'qmi? Ha? Sizgimi? Bormi? 13 ga bermadingizmi? 13 million bitta tuqqan, ikkita tuqqan. Uchta tuqqan. Yemlangan qissada 13 million berilmadi, semiz ona. Rahmat, bozorlayin bersin. Xo'p, endi buni egalari qaniga nech pul bo'lmoq? Nech pul bo'lyapti bular? 84 million. Qaysini, munimi? O, bulari sizdanmi bular ham? Nech pul bo'ldi? 10 million. Narigisi nechi? Narigisi ha? 10 millionga buni berishmadi, buni 8 million 400 ga berishmadi. Buni narxini egasi egasini bilmadik. Ketdik. Chimyon bozoriga sahar atib yo'g'onmasdan kelaverasizlar. Bu sizdanmi? Ketdik. Qalaysiz? Bu oqboshlar, qozoq oqboshlar ekalasi. Kimigiga? Bu bo'ldi, ketdi. Bo'ldi, ketdi. Assalomu alaykum. Avjiga chiqmadi. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Doktor ishtahasi yo'qdir. Nima bu? Pas. Nimiz? Aparat, aparatlar hammasi joyida. Suqolga nima dori qilish kerak? Suqolga surkama mazlar bor, keyin ko'li bor tomiridan. Surkama mazi eng zo'ri qaysi? Antipapda. Antipap. Papilo. Yozing, nomerni aytib keting. 93-li. 723. 23. 20-24. 20-24. Borilaveradi, Vodilga ham, besh bolaga. Bu kimniki bu sigir? Sigir o'zimizdan. Siznikimi? Nechta suti bor? 13-ta. Nima u soqolga dori qilmadingiz? Dori qilganlar yumadi. E, olib qotyapsizmi? Bolasi qonasi, nechta bolasi? 1-chi bolasi. Nechta suti bor? 13-ta. Tushov bormi yo'qmi? Tushov bor. Tushovli. Nechta pul bo'yotdingiz? 18.5 baho, 13, 15.5 narxi. Savdo bo'ladi 15.5 buni. 18.5 uncha baland aytibsiz. Tushov molga. To'g'rimi? Na tushov bo'lsa-ga, nima tushov deyapsiz? Tushov bo'lsa-ga? Nima tushov deb yolg'on gapiryapsiz? Yolg'on gapirmanglar bo'lsin. Yaxshi chiroyli bo'l aka. Xullas, akalar, maz effekti bor. Effekt yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'l aka. Xullas. Ey, qochgan yo'qmi doktor? Qo'ygani noma'lum, birovga borgan yo'q. Ha. 10 litr sutga 15.5 million. Vakilning nomerini bering. Hozir berdik-ku. Boshqatdan bering, molga boshqa nomer bering. Hozir chaqirishyapti, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ashvolaga sotgan ashvola to'ysin. 50 yildan beri to'ymayapti, endi to'yib qoladi. Chiroyli bo'lgan, telefon qilinglar. 15.5 million savdosiga bermayapti. 18.5 million bo'lyapti. Aybi? Aybi o'rtalar suv qoli bor ekan. Bosh qatarishlari zo'r. Bolasi katta bo'lib qolgan. Yaxshi bo'l aka. Oybek aka yaxshimisiz? Mana bu sigirni bolasi yaxshi ekan. Men adashmasam shuni bolasi yo'q. Egasini topolmadik-da. Bu ham o'n kimichi? Maniki, maniki. Oling. Bo'q bo'g'rib qolyapti. Mutariyan adrasga. Adasi nima kimiki? Mana novoz. Maniki. Nech pul bu yana bola? Ha, yana bolami ikkovi? Yo'q, u narigilar. Ha, narigimi, sutlimi yanasi? Ha. Nech pul adrasin aka? Ha, qarang. Rosa dimlayapti ama, bori, kechpet sog'mi? Mana mo'rayapti-ku. Ha, tepinib ham qoldi. Mana bolasi. Adrasi aka nech pul? 21 million qo'shyapti. 21 millionga berishmayapti mana shu bolasi bilan. Yanasi bo'g'azmasa? Yenasi bo'g'azmi? Bo'g'azda yenasi bo'g'az. Nechoyli? Nechoyli. Choyli bo'g'az aka yenasi. Bunisi sotilibdi bunisi adam. Sotilibdi. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Qancha bo'libdi? 14 million. 14 million 500 ming.
Boyu 120 plus minus ikincisiga. Ya birim aka, ikincisiga. Bir ikincisiga gene. Yaxshi, oldingizmi? Yaqinda bolar edi-ku. Oldingizmi? Topdim. Ya qullov bo'lsin. Qullov. Yaxshi, barakasi zo'r sog'ing. 14 minni bizga dumbili yurib qo'yibsiz, to'g'ri? Ha. Rozi bo'lishlarmi? Ha? Olganlar rozi bo'lsin. Ha, rozi bo'lsinlar ham, zo'r. Endi olganga orzomsan deymiz, sotganga zo'r sotibsan deymiz-da. Ha, albatta. Ha, baraka topsin. Xullas. Mano qancha bo'libdi, mano? Qancha, qancha. Tog'a, ha, sotdingizmi? 2 million 500 ming. Bozorda eng katta xonaji. 2 million 500 ming. Ha, ketdi. Bunga sig'dimi? Ha, sig'di. Bu qancha bo'ldi bu yana bola? 12 800. 12 800 ming. Oltidan keyin nechta tuqqan? 3-chi bolasi. 3-chi bolasimi? Tish yaxshimi? Tish yaxshimi? Bir joyda turgan ekan a? Mirjalolni oldim, Mirjalolni. Bir joyda turgan ekan a bu? Xo'p, nomer berasizmi? Mana unga, yana bolaga, mana bilan o'ninga tush olib yo'q-a? Sotib yuborasizmi? Ashingizni taniganlar telefon qilib yuborasizmi? Ketdi. Sotildimi? Sotildimi? Endi sotamizda mana bolasi. Nechta bu? 7 kami. 7 chicha kami bu. Bolasini. Bolasida, bolasi. Mana uchi. Bu boshqa bu. Kimniki u enasi? Inasi bu hallakamiki-da. Bolasi sizniki inasi hallakamikimi? Bolasini men sotaman-da, bu qarayman jonavarni. 7 kami bor. Yomon o'xshar, ko'rsatdingizlar, ey. Baquvatligini qarang. Ketdi, qaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdik. Ketdi, Mardon aka, yuring. Aylantirib keling. Inasi bo'g'ozmi deyman, a? 2 oylik ekan. Qara kerakka qanchaga bermadingiz? Qanchaga? 16 million 500 ming. Sotib yubordingizmi? Bolasini olmasa ekanda, bolasi olib ketibdi-da. Ha? 7 litr suti bor-da, 5 litrga beraman. 7 litr suti bor, 5 litr necha oylik bo'g'az? 8 ham suti bor. Bo'g'azmi? Tug'ishdan to'xtaganmi? Uchinchi tug'ishmi? Bo'pti. Tavakkal aka. Yangi gap bilan o'rganibsizmi? Tavakkal aka, salomat bo'ling. Uchinchisi bir. Ustidan keyin ham uchta tuqqan bo'lsa kerak ha, boshqa ha. Tishini ko'rib olamiz-da. Ha, tishi bo'lsa bo'ldi, mol yashayveradi. 12 tutsa ham yashayveradi. 16,5 millionga. Bo'pti, sog' bo'linglar. Qo'ylar ko'rsatamiz. Ketdi. Qo'y bozordan ham ko'rsatdi-chi. Qo'zilar, rosa boqmalari, hali nima deydi? Nimaga tashlaydiganlari ketdi. To'tta tashlab qo'ysangiz, inshaalloh qurbonlikqa zo'r pul bo'ladi. Ham savobga ega bo'lasiz, ham bittasini qurbonlik qilasiz. Endi yaxshi niyatda. Nech bildan bular? 2,5 ming ham bor bular. Bozor qanchadan so'rayapti? Hozir 22 dan qilish 5 tasini. Tanlab olishga. Ha, bitta tanlab oling, bitta 5 tanlab oling, 22 dan. Mana kattalar 2 million 200 dan. 22 dan 5 tasini tanlab olishga berishmadi. Boshqa bo'l. Xo'p. Ey do'stim, nomer bormi yo'qmi? 77 lik. Ha. 262 262 7060 7060 Telegram, WhatsApp bor. Bitta ikkita qo'yda o'zasida ikkita olishadi-yu, dastaga qilib berasiz. Jub bo'lgan, agar xonadonni boshqa qo'y chiqarmasa, jublab bo'lgan yaxshi, sababi bir-biriga sherik bo'ladi. Mazza qilib qo'rqmasdan yashaydi-da. Aka, sizdanmi bular? Yo'q. Sizga emasmi? Qalaysiz? Juda chiroyli qo'y chiqarlaringiz. Mart og'a nech bo'l? Mart og'a yana bo'la. Yana bo'la 52 bo'lyapti aka. Nima bu? Ha, qaysi mana ikkala. Kichina yangiyotgan bolasi. Ha. 2 million 800. 2 million 800. Ha, Rustam aka. Alo. Assalomu alaykum. Mart og'a? Qalas. Mana mana qo'yib o'tsangiz yaxshi ko'rinasiz. Mana quyoshda ko'rinmayapti-da. Mana bunda ko'rining mana. 2 million 800 qilyapman. Bering, Sadirdan. Futbolni boshlaylikmi? Dadasi so'kmaydimi ishqi? Mana bolas. Futbol yomon emas-ku. Yaxshi qo'chqor ekan a? Qo'chqor. Bular nechmi Sadirdan? Bular nechmi? 1 million 200 ming. Qancha? 5 million 200 ming. Bo'g'ozmi? Yo'q, mana 2. Buni bas. Bu qisirmi bu? Qo'zi ekan a? Nomer yo'q-a, nomer? Bor 94. 94 lik? 139 0099. 0099. 1 200 ta bo'lsa, 1 200 ta bo'lsa,
150 ta qo'yib bo'lsa kerak shu bolani, ena bola. Haqiqat dehqon, telefon qilaverasizlar. Ovorpan beradi, ko'rib tanlab olaverasizlar. Bolalilardan bor. Manzilda ta tushib tanlash bo'laveradi. Rahmat. Haqiqiy rostdan ham qo'y boqar bola shu bola. 200 taga yaqin qo'y bor. Bu qaysi kadal aka? Chimyonmiz. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Jamoliddin. Kimdan aka bular? Assalomu alaykum. Yaxshi. Biz olib qo'yib qo'ylarni sotyapmiz. Assalomu alaykum. Surash bor edi. Mana chimyonni reyting birinchi o'rinda darvoza yasaydigan akamiz mana shu inson bo'ladi. To'g'ri topdimmi? Ha? Yo, rostmi? To'g'ri. Ha, nima qilaman? Yo, uyat. Haqiqat-ku. Nechta uzun qo'chqor ekan? Nechta? 4 million kami bor. Bozor qancha so'radi? 3.5 4 ta so'rashdi men. Tanlab olishdi 3.5 dan. 37 yilda sotdim, 36 ham bitta sotdim. Yaxshi. Yaxshi qo'chqorlar ekan. 3.5 ga yo'q bo'lsa kerak. Choy quyuring bermadi. Yaxshi barakasin. Ularni to'g'rilab qo'yuring. Ketavering, kelaverasizlar chimyonga. 60. Necha bir? Qo'chqormi? Qo'chqor. Asa boqadigan qo'chqor ekan a. Qo'ylarchida yunganmi deyman a? Ha, qo'ylarchida yunganda. Ha, necha bir? 2 kishi qo'chqordi o'zi ham. Ha-ha. 1 million kami bor. Ha? 1 million kami bor. Bozor qancha so'radi? E, sizning kanalingizga 3.5. 3.5 kami bor. Bozor qancha so'radi bozor? Yo'q, bozor hali bir so'ragan yo'q, ha? Yaxshi. 32-33 bo'ldi, berganimiz yo'q. Mana bo'yinlarini ko'ring, oldi to'shlarini ko'ring. Bo'yni uzun, ikki tish. Qo'shgani bo'ladi? Ha, qo'shgani zo'r bo'ladi. Qo'shgani zo'r bo'ladi. 2 yil 3 yil yetalab beraverasiz kamiga. Nomer bormi yo'qmi? 97-lik. 590. 91-75. Salomat bo'ling bozoringizga. Gap yo'q. Yo'q, uzr. Mana qo'chqor kelaverasiz. Qallarim bor. Yo'rakasi ham olay, yo'rakasi. Nechta? Ha, qadim chiqyapti. Ha, yana zarar, sağ bo'linglar. Anana qo'zilar kelgan. Bordin. Oldingizmi? 37 ga oldingizmi? Qulluq bo'lsin. Ehsongami yoki kelingami? Ehsonga. Yaxshi, barakasin bersin, zo'r. Bular necha puldan aka, tog'a? 2.5 milliondan kami bor. Hammasini. Hammasini. Tanlab holatga qarab kelishilaveradi. 12 ta. Xo'p, rahmat. Qayerdan kelgan? Quvadan kelgan, ha? Nomer berasizmi? Telefon nomer bormi? Ayting. 91 lik 325 03 80 bitta ikkita dastavkani qilib berishaveradi mana qo'shqonlar qani kallalar kashtanlari bor ekan rahmat tirichilikda bularni ey assalomu alaykum xo'sh tog'a turavering bir ko'rinib ko'ring doktor aka do'shat aka necha pul 5 dan baho aytasizmi bozor so'radimi qancha so'radi bozor Balanta. Qancha bo'ldi? 6 milliondan to'g'ri 8 millionga ko'chib turibdi. Buni 8 million 200 ga deb berishmayapti, yaxshi. Barakasin bersin. Akamiz dehqon sotib yuboradi. Men qo'chqorlar qani, rahmat. Sizga bitirsin hali? 5.5 qilishdi berishdi. Mana shu, mana shuni o'zini. Bunichi? Buni qancha qilishdi, bo'lmi? 5 million 300 ming qilishdi bunisi, buni 5 million 500 ming qilishibdi. Katta qo'chqor. Nima deysiz? Yana boqaverasiz. Yana boq, ya bo'lar edi, yana. Ha? Yana ko'taradi, boqaverasiz. Mana shunday bo'lar ekanda. Sizkimi? Sizki emasmi? Yaxshi barakasin bersin, zo'r. Akalar, ketaverdik, davom etamiz. Necha pul bo'pti? Ular 11.6 bo'pti endi. Assalomu alaykum. 11.600 ming mana endi bola. Qaysi mintali? Simental gibrid bo'lgan. O, mayda tushgan. Buni azim. Nima qilmaylar? Nima qilmaylar? Ne baqirmang. Ayog'im ham bosib ketdi. 11 million 600 ga bo'pti. Shunaqami 11 million 600 mi? 11 million 600 ming. Qani? Toza gibrid ekan simental. Ketayotgan mashina. Gibrid simental bo'lgan. U maydagi rasmida, to'g'rimi? Hozir nima? To'rvali bo'lib qoldi-da. Mashinadan baland o'zi u nima? Ha, reshetkadan ha. Inasi ham bor. Inasi ham to'tmo. Buni ko'rish kerak ekanda, teremdan tashlab yuboring rasmiga. Rem aka. Salomat bo'ling.
Muzur izliyorsun. 7 numarı? 88, 210, 70, 75. Ha, telegramımız var. Kurmalı buradalar, az vatandaşlar, akeler, ülkeler. Ha, aşı. Bir pas dedi. Ha, ne makalas? Ne dedi? Ya hazır real ni rasmen taşıyorlarsa, o da halası. Normal buradalar, az vatandaşlar, hatta o kemçeliler için uzun sorayımız. Dolat aga aldınız mı? Evet. Kaç aga? 6 milyon 400 bin, kullu olsun. Bakkanı mı? Ya yemlesi mi? Yaş. Dekkonda dekkonga geçti. Hatta bak hemşehriler için uzun süremiz, kadriniz ve kadriniz balant olsun, özenginizde özenginizde çok kalabiliyorsun, yakınlarınız için iftihat kılın, lütfen. Biz yana çoşamız sana o böyle. Değil, yaşayın, hocam.